Matiz B'ga qiziqqanlar bo'lsa. Aka, sizdanmi mashina? Assalomu alaykum. Yili nechi? 2010. 10 yurganichi? 2010, 186 ming yurgan ekan. Mashina holati yaxshi. Ichki holatlari mana, чехол lari bor ekan, полик lari yo'q. Краска si qayerda, aka? Mana shu eshikda. Boshqa joyda yo'q, xudo xohlasa. Ichki holati. Konditsionerlar ishlaydi. Ishlaydi hamma. Nomeringiz nechi, aka? 90. 90lik. 230. 230. 25. 25. 09. 09. Tirikchilikdami, aka? Yo'q, aka, bu o'zim mashina. O'zingiz? Tutaman, o'zim mashina. Pulti ham bormi yo pul rasm xolosmi? Prostoy xolos. Ha, prost. Joyim bu Kuruydi, Mag'lon Kuruyni bilasizmi? Ha, Mana shu Kuruydan o'ng qo'lga kelsa tex bor. Ha. Shunday shu ko'chaga kirganda chap qo'lingizda Oybek metan keladi, Oybek metandan keyin qizil benzin заправка. Ha. Ana shuni oldida bir yaxta zapchast bor. Ha. Hali shashlik qiladigan joyda. Yetmasdan o'sha. Ha, o'shanga. Nechi pul, aka, oxiri? 4300 qilishdi, bilmadim. 4300 bo'lsa beraman. 4300 ga bermadingiz, a? Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. O'zini mashinasi ekan akani, usti ekan aka. Bemalol telefon qilaverasizlar.